Bu videoga ham bitta sovg'a qo'yamiz, layk bosib qo'yasiz. Opajon, men sizga o'tgan safar aytdim-a? Aytdim. Yozda kelganingizda aytdim. Opa, bitta katta razmer oling dedim. Gapimga kirmadingiz. Boshqa semirmayman dedingiz. Nima qilasiz endi? Eskisini mayli jiyanlaringizga bering. Sizga o'xshab yurishsin. Sizga yangi razmerlardan olib keldik. Katta razmerlari ham bor. Nodir opam bo'lsa teskarisi. Ozib ketibdilar semiraman deb. Qarang, молодежный narsalarimdan keldi. Bu videoga ham bitta sovg'a qo'yamiz, layk bosib qo'yasiz. Layk bossangiz bo'ldi. 99 dollarlik sovg'a sizniki bo'lishi mumkin. Faqat bitta odamga nasib qiladi bu videoda. Keyingi videolarda ham xudo xohlasa aktiv bo'linglar. Har bitta videolarga sovg'alar va'da qo'yamiz. Keyingi korobkamizni ko'ramiz. Yoqasi английский yoqali. Yoshlarga emas, yosh kattalarga. Yoqasi английский bo'lgani bilan ranglari, tikuvlari, hamma narsasi yosh kattalar uchun mo'ljallangan. Bu korobkada har xil ranglaridan bor. Toza итальянский kashmir, uzungina palto so'rashgan edi. 130 sm ham kaltalik qiladi. Opa, o'tgan safar kelganingizda ko'ynagingiz ozgina tagidan ko'rinib qolgan edi. Uzunini olib keltirdik. Bo'yingiz baland-u, yarashadi. Uzunlaridan keldi. Buni ham ranglaridan bor. Tegi hammasi shu fasonda. O'shaning uchun tagini ochib ko'rsatmayapman. Ranglaridan bor. Och ranglardan ham kelibdi. Hozirgi uzun paltoyimizni ochlaridan ham kelgan. Ranglarini qaranglar. Ko'rinyaptimi sizlarga ham? Yaltirayaptimi? Gap yo'q lekin. Bor sifatiga, material teksturasiga gap bo'lishi mumkin emas. Bunaqa качество da paltolarni qidirib ham, aylanib ham, o'rgilib ham topolmaysizlar. Bunisi arzonroq chiqadigan variantimiz, nisbatan arzonroq chiqadi. Состав ida kashmir protsenti kamroq bo'lganiga narxi arzonroq chiqadi. Har xilidan bor. Bu yerda мужской lardan kelibdi. Bu korobkani tegi полностью мужской. Bulardan повтор keldi. O'tgan safar kelganlari sal kaltalik qiluvdi sizga. Sal uzunroq qilib olib keltirganmiz. Прямой efirlarda qatnashinglar. Soat 8 da qo'yamiz. Har doim har xil bo'lyapti. Asosan shu kechki soat 8 da. Bu videoga layk bosib qo'ying, yetadi. O'rtoqlaringizga ham tashlab qo'ying. Balkim siz emas, o'rtoqlaringiz yutib qolishar.